olimpiyadalar uchun yaxshi tamrinlar qildik, musobaqalarda ishtirok qildik, toki bizlarda sahnaga bersa. Bu narsa bizlarda oson emas edi. Aslan olimpiyada intihob bo'lar. O'qan ko'p ishlar qildik bu olimpiyada intihob bo'lsak. Og'ir trening, og'ir musobaqalarda bularda ishtirok qilib, point olib bularda intihob bo'ldi. Bizlar toza Yevropaga keldik Italiyada, bir italiyalik tim bilan birda, Ubalkor ismi edi. Ular bilan birga bo'ldik. Harchand ular bilan bo'lsam, yaxshi mundo bu raqam trening bo'lsa, bu USA'da WCC'da trening qilamiz. Ular bizlar aytdim, trening bergan yo'q edi. Musobaqalarda ishtirok qilish o'qir qiyindi. Oson narsa emas. Bizlar tanov shayt boshqa odamlar fikr qilsa bular boskil haydab chiqadi bir boskilda haydab keladilar undoq emas faqat bizlar rozona 4 soat 5 soat ba'zi vaqtlar 6 soat tamrin qilamiz toki musobaqalarga yaxshi pesh keta olsak olimpikka muvaffaq bo'lish uchun siz va singlingiz Firibojon qanday fidokorliklarni berib masalan shu mavqega yetishdingizlar har kimni orzusidek normal shaklda tirilik qilsa normal shaklda umr o'tsa bizlar ham bizlar fotokollayimiz edikki bizlar normal shaklda trening qilayotganmiz boskil haydash trening qilish bizlarga har kun kelib borib bizlar 4 soat 5 soat tamrin qilish ba'zi tafrihotlardan bizlar uzoq bo'lish do'stlarimizdan familiyadan uzoq bo'lish bular katta qurbonlik bizlarda hamisha aytadizlarki masalan bizlar olimpiyaga borsak va bizani orzumiz umidimiz deb nima uchun muhim edi siz uchun va Firibojon uchun olimpiyaga borib masalan hissa qo'shish birinchi martadan kelar varzishchi shu har varzish ko'rgan varzish shuru qiladi atnam bir o'ziga orzu hadaf armoni va yurakda bizlar ham shu orzu hadafda bizlarda varzish shuru qildik olimpiyaga hisobda katta katta joylarga yetishdik varzish muqomida chunki bizlar afg'onistonda yashayotgan vaqtimizda ko'rdik qiz bolalar u yerda hech bir qoyavalyasi yo'q edi ularni boskil haydash ijozasi bor edi ne futbol qilish ne boshqa bir rishtiy varzishga borib ishtirok qilarga ijozasi yo'q edi bizlar shu nimada borib rishtada kelib o'tdik to ko'rsatsak qizlar ham bolalarni yonida to'xtab yaxshi varzishlarni pesh etib joygoyi milliy baynalmilalda to'xtab afg'onistondan fomildan marzumidan namoyandalik qila oladi avvalin dafa shu xabar olimpiyaga muvaffaq bo'ldizlar qanday ehsos qildiz o'zizda avval dafa menga aytganlari men o'z oldimda o'tirib ehsos qildim chunki afg'onistonda vaziyat hamma marzumdan ma'lum afg'onistondagi xotinlar qizlarni vaziyati ko'p xush bo'ldi men aytdim bu olimpiyada ketib men ko'rsata olamanki bizlar afg'onistondan kelib qancha narsalardan bizlar mahrummiz lekin bizlar peshraftimiz uchun talosh qilamiz 20 million xotinlardan men namoyandalik qila olsam afg'onistonimizda namoyandalik qila olsam katta iftixor menga Firibojon bilan singlingiz bilan maymunadan boskilni boshlagansizlar Kobullarga kelib keyin Italiyaga mana bugun Burga ana endi olimpiyaga ikkovlaringiz yonma yon borishlaringiz bir joyga huzur topishlaringiz qanday ehsosni beryapti sizga Firibojonni bo'lishi menga quvvat beradi men shu ashandan to ko'zi Firibo menga aytadi opa siz bo'lmasangiz musobaqada menga hech enerji yo'q u meni support qiladi men uni support qilaman bu meni ukam meni bilan birga olimpiyaga ketsa menga katta iftixorki ukam meni singlim meni yonimda to'xtab ikkamiz afg'onistondan mamlakatimizdan namoyandalik qilish katta gap katta iftixor bizlarda afg'onistonga katta maktab borolmaydi sizlar endi olimpiyaga boryapsizlar qanday ehsos qilasizlar masalan meni o'zi ukam singlim ham afg'onistonda edi ular ham ketolmaydi 6 sinfdan balangga o'tgandilar ketolmaydilar lekin vaqtiki bu vaziyatda men Fariba borib olimpiyada ishtirok qilamiz o'qan katta bir bizlarga dostovarni ko'rsata olamiz mardimda boyat jahon boyat afg'onistonda xotinlariga ko'mak qilsa bu raqam pesh ketsa na tanho afg'oniston mamlakati hasb bo'ladi dunyodan va tamom farhangimiz ham nima bo'lib ketadi bizlar shu asosda olimpiyada borsak bizlarni bir hadafimiz shu ko'rsatsak xotinlarni quvvatini aytsakki
کمک کله یاردن برسه لخاطرلر در افغانستان بو شکل دیده ما برسه خاطرلر قزلر در آینده سی بیزواد لیک منم برده ویتاده اولان حق اولیاسه ده اولان حق ده که باید تحصیل کلسه اولا باید ورزش ده برسه اولا باید معلم برسه دکتر برسه اولمپیک کتا سانه یعنی خواه مخواه تیار سلم مسابقه گه؟ المپیک کتا سانه تیار لیکوز بز باده تمرین ترینینگ کلابز هر روز سخت تمرین کلابز تا که المپیک کلادم بزلت تمرین کلار بز سخت تمرین کلان آماده لیکلار بز و شد از لحاظ فیزیکی و بلارده بز اشترال زیک المپیک لیوالده چونکه که المپیک بشقان ارسه و نه ورد چمپینشیم نه قرمون جهان جام جهانی مست بشقان ارسه ده بزلرده یعنی تمام دنیادن پروفیشنال ورزشکارلر کلاد بودن المپیک ده بزلر استیم بز که لیوال بزه شو لیوال ده تا که المپیک شروع بلده شو لیوال ده یشترسه اگر شو لیوال ده یشترسه آچه بولسه که اده قلبر مقام کترارسه اگر منتال کترارمدی تابتنگه کلسه باید خواه مخواه بران قرقسی هم بار داره؟ خب قرقش استرس طبیعی نرسر بزلر ده حاضرلر که المپیک ده انتخاب بول بز واقعا بزلر من فریفا جان قرقش و بز و استرس بز کوب بولگن بزلر تب تیز دراغ بارد بز تیز دراغ لیبال بزشو نرسن مگه المپیک ده آماده قلسه بز و حالا فکر قلب زده بز شون المپیک تا اشتراک کل سای بزن کامیاب بلا لب بزن بلا می بزن یخش نمایندلی کلا لب بزن کلا می شو حساب تا استرس لر کو من این دو جمله دارم من بورگ کیگان لرز من سویسکا یو سی آی دی مرکزی گه من شونان یعنی آلدن که ترنینگ لرز بران که مثلا ایتالیا گه دو آذر کنه بزن گه تصویر لب بیسای زایت جدا آخره دو جدا کوب وقت طلب کلاده کوب مشکلات لر با ایت بیرین کندی تغییر کل بردن گه خب بزلر که تازه کلی که تولیدن سیزده اوشان آقا ما ایتم بزلر ترنینگ لره بز یخشی میسید بزلر افغانستان در نی پروفیشنال ترینر بز بارید کوچ و نرسلر یا قده بزلر آده تمرین کلی باسکل منان چکه دیگ بر باسکل ای دف کل فست باسکل بز قوید ها ایتالیا ده کلی پروفیشنال ورشکال لرده کردی پروفیشنال مسابقات لرده کردی بزلی که بزلر کوب لیوال بز فسته کوشش کردیم ولی بزد آیسته با آیسته بلند گذرسه من نظرم ده بو اکیل که ویده بزلر کب تجربه لر کسب کردیم حاضر اکیل بزلت زحمت دردید تا که بو ایل بزلر کتا کتا مسابقات لگه اشرا کلسه مثل مسابقات تورده مدید ترانه مسابقات تورده برتانی مسابقات بعض مسابقات که ایتالیا استقلال اوچن آرلگنه ده ایتالیا پایتخت در روم ده ولی که نرده گروه نشتر اقلی یخش مقانم من وزم تیم مرم برده اشتر اقلی یخش مقام برده ولم چه بولدم ایتالیان استقلال ده آلگرمش نما امید و آرزویز با بخیر منش و المپیک مسابقه لردم خب من حیث بر ورزشکار من حیث بر باسکل ران المپیک ده اشتر اقل سیف مدال گد سی ولی اکن اول هر دیانه ده کتا آزر آرزولاره بزه باده ور چمپیون لیگده اشتراک کلسه ایشان چمپیون ده چون آسیا دم بز ایشان چمپیون ده اشتراک بلسه ایشان چمپیون بلسه بشقد ورزشکار جهان ده بزلا یخشوشان ده مقام لگه ایش سه آرزو بز کوب ده